Salom salomlashadiring. Bugungi videoda sizlar bilan men Minecraft'da cheksizlikda yutmoqchiman. Bilmadim bu qanday kalama keldi, lekin men hozir cheksizlikka o'tmasam aniq bo'lmaydi. Mana do'stlar, men bugun Minecraft cheksizlikda yutaman. Demek menga bu kerak. Yo do'stlar, bugun biz Minecraft cheksizlikka yutamiz, lekin do'stlar, inventarda ochish yo'q, ya'ni inventarda ochish yo'q. Mana bu tugmachani bosish yo'q. Tushundingiz? Bo'lmasam endi menga qishloq kerak. Yerda men afsuski ko'chirib ham ola olmayman nimaga. Daraxt qishloqdan topishimiz mumkin. Verstak topsam ishlar besh ketdi. Faqat menga qishloq kerak do'stlar. Mayli do'stlar, men qishloq topamanmi yoki yo'q bilmayman, shuning uchun ham hozirroq bitta ish qilamiz. Shundoq verstak va taxt olib olamiz do'stlar. Axir ko'chirib ham ola olmaymiz. Shuning uchun ham men to'g'risi buni o'zim o'ylab topmadim. Artefaktdan ko'chirdim. Bo'lmaysizlar, chunki menga artefakt yordam beryapti. Ba'zi bir videolarimga inventar ochilib ketyapti. Nima qilib bo'laman? Mayli, inventarda ochganim bilan bitta narsa olmayman. Shuning uchun ham men birinchi o'rinda nima qilishim kerak? Hikmatda inventar ochilib ketgan, narsa olgim kelib ketyapti. Mayli, hozir sandig'imga olib qo'yaman va nima olay ekan? Chupak va ajoyib 60 ta taxtam qoldi. Mayli, ketdik. Baribir qishloq kerak menga, chunki javob bersa bilsam ekan ko'chirib olardim. Hani masal blokka ustiga bitta bosa ko'chirib olardi. Lekin men qishloq topganman, baribir o'tdi sandiqlarda versa chiqmaydi. Menga qishloq kerak baribir. Kuchdan suvga tushaman. Suv ekanligini ko'rmayapti. Minecraft baytlari. Geçen ko'rmadim. Do'stlar, bu video qiziqarli bo'lmasi mumkin, chunki do'stlar men ham qiynalib ketdim. Lekin do'stlar, like bosib obuna bo'lib qo'ysalaring menga katta motivatsiya bo'ladi. Zo'r bo'ladi do'stlar. Mayli, bu videoni lifehacklar tekshirish uchun qilaman. Chunki men hozir bitta lifehack bilib qoldim, esimga tushib qoldi. Qaysisini ishlatay ekan? Bunisini ishlatamiz. Do'stlar, telefon qilyapti demanglar. Men ham tushuninglar axir. Bizga endi suv kerak, suv.
Suv qayerda bor suv? Mana bu yerda emas suv. Bilmayman ashmaydi. Ve bu layha yo do'stlar o'xshadi. O'xshadi bu layha. Voy, men o'xshamasdi deb o'ylasdim. O'xshamaydi bo'lasdim, lekin mana do'stlar o'xshadi. Bu suv do'stlar. Do'stlar, men o'xshamaydi bo'lagandim, lekin o'xshadi. O'xshadi do'stlar, o'xshadi meni. O'xshadi do'stlar, qaranglar. Boshqachasini qo'yib qo'ysak. Vo! Bemalol do'stlar. Yo do'stlar, bu aqlli g'oya. Kim ishlatmoqchi bo'lsa bemalol ishlataversin. O'xsharkan men qaqqa suv qo'ydim. Nimaga atrofidan suv chiqdi? Qaqqa bloklar qo'yib chiqish kerak. Endi do'stlar chiqmaydi ham, boshqa ham qilmaydi. Hop, hop. Do'stlar, mana atrofini taxta bloklar bilan uğraşsak. Bu tayyor do'stlar. Ikki yotoq qo'ysa ham bo'lar. Do'stlar, mana pikselchalarni qo'yish kerak nimada. Nimaga qo'yib bo'lmayapti? Qo'yib bo'lish kerak edi. Videoda shunaqa ko'rgan qo'yib bo'lardi. Faqat nimaga menda qo'ymayapti? Qo'yapti lekin. Kitabingni raqab qo'y. Kitap.